Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Xudoyberdi va Sitora Nizomiddinovna, Buxoro muhandislik texnologiya instituti, yengil sanoat texnologiyalari kafedrasi o'qituvchisiman. Bugungi tikuv, trikotaj va zardo'zlik buyumlari texnologiyasi fanimizdan yengil kiyim, qirqma cho'ntaklarga ishlov berish mavzusi bilan tanishib o'tamiz. Rejamiz: qopqoqli qirqma cho'ntak tikish, ramkali cho'ntak tikish, listichka uchlarini bostirib tikilgan qirqma cho'ntaklarni tikish degan rejalar bilan nazariy tanishib o'tamiz. Quyida mavzuga oid adabiyotlar keltirib o'tilgan. Yangi mavzumizni boshlaymiz. Qopqoqli qirqma cho'ntak tikish. Qirqma cho'ntak tikish jarayoni o'zi 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Cho'ntak qopqoq tayyorlash, cho'ntak xalta tayyorlash va cho'ntakni tikib yig'ish. Cho'ntak qopqoqni yarim avtomatda yoki cho'klash mashinasida tikish mumkin. Cho'ntak qopqoqda tayyor cho'ntak qopqoqning enini ko'rsatilgan chiziq yordamida belgilab olinadi. Old bo'lak o'ng tomonida yordamchi andaza qo'yib, cho'ntak o'rni 3ta chiziq uzunasiga, 1ta chiziq ko'ndalangiga, 2ta chiziq bilan belgilanib olinadi. Cho'ntak qopqoq old bo'lakka undagi belgilangan chiziq bo'ylab ulanadi. Yengil kiyimlarda cho'ntak xalta asosiy gazlamalardan bichilishi kerak. Oson cho'ziladigan gazlamalardan tikiladigan ko'ylaklarda mag'iz tikish vaqtida bir yo'la bahya qator tagiga cho'ntak xalta qo'yib tikiladi. Mana bu rasmlarda esa qopqoqli qirqma cho'ntak tikish birin-ketin jarayonlari ko'rsatib o'tilgan. Rasmlar bilan tanishib olamiz. Ramkali cho'ntak tikish esa ramkali cho'ntaklarda mag'iz asosiy yoki bezak materiallardan tikilgan bo'ladi. Mag'izlar cho'ntak xalta bilan yaxlit yoki alohida bichiladi. Cho'ntak xalta bilan yaxlit bichilgan ostki mag'izning cho'ntak xaltasining uzunligi yuqori mag'iz xaltasining uzunligidan 3 santimetr kamroq bichiladi. Mag'izlar esa bir-biriga vaqtinchalik qiya qaviq bilan ko'kralanadi. Yuqori mag'iz yaxlit bichilgan cho'ntak xalta taxlama hosil qilib, yuqori mag'iz tikilgan bahya qator ustidan puxtalanadi. Cho'ntak uchlari 2-3 ta qaytarma bahya qator yuritib, cho'ntak xalta qirqimlari biriktirib tikiladi va yo'rmalanadi. Tayyor cho'ntak esa dazmollanadi. Rasmda birin-ketin jarayonlari ko'rsatib o'tilgan. Oson cho'ziladigan gazlamalardan tikiladigan kiyimlarda mag'iz tikish vaqtida bir yo'la cho'ntak xalta qo'yib tikilib ketiladi. Bu usulda yuqori mag'iz teskarisini ichkarisiga qaytarib, uzunasiga 2 bukib, ostki mag'iz esa 1/3 qismi bukib dazmollanadi. Asosiy detalga mag'izlar cho'ntak xalta mag'iz bilan yaxlit bichilgan usuldagidek ulanadi va cho'ntak og'zi qirqiladi. Rasmda bularni ko'rishimiz mumkin. Listichkaga ulangan cho'ntak xalta belgilangan chiziq bo'ylab asosiy detalga ulanadi. Bahya qator listichka cho'ntak xaltaga ulangan chok ustidan yuritiladi. Cho'ntak xaltaning ichki bo'lagini listichka ulangan chokka qarab qo'yiladi va 0.7-1 santimetr oraliqda bahya qator yuritib ulanadi. Listichka uchlari asosiy detaldan bostirib tikiladi yoki yashirin qavoqlar bilan
tikilib ulanib ketiladi. Rasmda esa listichka uchlari bostirib tikilgan cho'ntak keltirib o'tilgan. Listichka va cho'ntak xalta ulanadigan baxya qator oralig'ida tayyor listichka eniga teng bo'ladi. Agar listichka cho'ntak xalta bilan alohida bichilsa, listichka bilan cho'ntak xalta asosiy detalga bir vaqtda ulanib ketiladi. Cho'ntak og'zi qirqiladi va cho'ntak xalta teskari tomoniga ag'dariladi. Listichka asosiy detal yuzasiga tekislab yotqiziladi va ularni teskari tomondan puxtalanadi. Cho'ntak xalta tikib yo'rmalanadi va dazmollanadi. Bu rasmlarda esa listichka uchlari mashinada tikib ulangan cho'ntak tasvirlari ko'rsatib o'tilgan. Bugungi mavzumiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Va albatta uyda qoling.